Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan yo'l harakati qoidalari fanini o'rganishni davom etamiz. 18-chi mavzu temir yo'l kesishmalari orqali harakatlanish. Bu esa 16-band. Transport vositasining haydovchilari temir yo'llarni faqat temir yo'l kesishmalari orqali poyezd lokomotivlariga yo'l berib kesib o'tishlari mumkin. Demak, temir yo'l kesishmasi nima degani? O'z temir yo'ldan avtomobil yo'lini bir satqda kesishgan joyi, demak, temir yo'l kesishmasi deb nomlanadi. Demak, endi mana o'sha yerdan aynan o'sha yerdan temir yo'lni kesib o'tishlari kerak ekan haydovchilar. Boshqa joylardan u kesib o'tish taqiqlanar ekan. 117-band temir yo'l kesishmasiga yaqinlashib kelayotgan haydovchi yo'l belgilari va chiziqlariga, svetofor ishoralariga, shlagbaum holatiga, kesishma navbatchisining ko'rsatmalariga amal qilishlari, yaqinlashib kelayotgan poyezd yo'qligiga ishonch hosil qilishlari shart. Demak, temir yo'l kesishmasiga yaqinlashib kelayotgan haydovchi nima qilish kerak ekan? Hamma narsaga e'tibor berish kerak. Svetofor holatiga, shlagbaum holatiga, yo'l belgilariga, yo'l chiziqlariga, tartibga soluvchining ishoralariga amal qilgan holatda, demak, temir yo'l kesishmasiga kirib kelish kerak va ularni e'tibor berib, ehtiyot bo'lib temir yo'l kesishmasidan o'tish kerak ekan. 118-band temir yo'l kesishmasiga quyidagi holatlarda kirish taqiqlanadi. Demak, temir yo'l kesishmasiga kirish mumkin emas. Qachon? Birinchisi, svetofordan qat'iy nazar shlagbaum yopiq turgan yoki yopila boshlagan holatda. Kesishmani to'suvchi qurilma ko'tarilib turgan yoki ko'tarila boshlagan holatda. Demak, shlagbaum yopiq o'tirsa temir yo'l kesishmasidan o'tish mumkin emas. Endi yopilishi boshlansa o'tish mumkin emas. Yoki ani yerdan ko'tariladigan qurilma ko'tarilib turgan bo'lsa ham temir yo'l kesishmasidan o'tish mumkin emas. Keyingisi, shlagbaum holatidan qat'iy nazar svetoforni taqiqlovchi ishorasi. Shlagbaum ochib turibdi, lekin svetofor ishlab turibdi. O'tish mumkinmi? Yo'q. Keyingisi, kesishma navbatchisining taqiqlovchi ishorasidir. Demak, taqiqlovchi ishora qanaqa bo'ladi? Qo'lini tepaga ko'tarib turgan holat bo'ladi yoki yoniga uzatgan holatda. Mashq holatda, demak, temir yo'l kesishmasidan o'tish mumkin emas. Kesishmadan keyin hosil bo'lgan tirbandlik tufayli haydovchi kesishmada to'xtashga majbur bo'ladigan bo'lsa, demak, temir kesishmaga kirish mumkin emas ekan. Bu degani temir yo'l avtomobil yo'li. Demak, tirbandlik. Mantiq tirbandlik. Demak, kirib kelayotganda, belgi olib qo'yamiz. Bitmasdan to'xtash kerak. Ustiga chiqib to'xtash bu xato bo'ladi. Nima qilish kerak? Mantiq mavsumda ketmaydi, bu poyezd kelib qolishi mumkin. O'shaning uchun temir yo'l kesishmasini ustida mumkin emas. Piyodalarda ham o'tuvdim. Bizlardan demak, piyodalarga joy qoldirib to'xtash kerak edi. Temir yo'lda ham xuddi shunaqa yetmasdan, demak, to'xtash kerak. Mantiq tirbandlik o'tgandan keyin o'tsa bo'ladi. Davom etamiz. Agar ko'rinish chegarasida masofada kesishmaga poyezd yaqinlashib kelayotgan bo'lsa, to'xtadinglar, qaradinglar poyezd kelyapti. Nima qilasizlar? To'xtab, oxirigacha poyezd o'tkazib olib, keyin o'tib ketish kerak. Uzoqda bo'lsa ham, ko'rdinglarmi? Demak, to'xtab o'tkazib olish kerak ekan. Bundan tashqari taqiqlanadi. Birinchisi, kesishma oldida turgan transport vositalarini qarama-qarshi harakatlanish bo'lagiga chiqib, aylanib o'tish. Ma'nosiga o'tib ketish mumkin emas. Yoki ko'pchilik tekkan kasal ma'muda chiqib o'tib ketmoqchi bo'ladi. Bu ham mumkin emas. Mayli, baraka topqurlar. Shlagbaumni o'z boshimchalik bilan ochish mumkin emas. Transport holatiga keltirilmagan qishloq xo'jaligi yo'l qurilish va boshqa mashina va mexanizmlarni kesishma orqali olib o'tish. Demak, zanjirli qishloq xo'jalik mashinalarini olib o'tish mumkin emas ekan. U dabdasini chiqaradi temir yo'l kesishmasini. Imina yuklab olib o'tish mumkin. Temir yo'l kesishma distansiyasi boshlig'ining ruxsatisiz tezligi soatiga 8 km'dan kam bo'lgan transport vositasini harakatlanishi. Demak, 8 km'dan kam bo'lgan mashinani nima qilish kerak ekan? Temir yo'l kesishmasidan o'tish uchun albatta nazoratchidan ruxsat olish kerak. Demak, sekin yurganini hisoblaydi, yo'ldan poyezd kelib qoladigan bo'lsa, o'sha yo'l transport hodisasini keltirib chiqaradi.
119-band. Kesishma orqali harakatlanish taqiqlangan hollarda haydovchi to'xtash chizig'i 205 yo'l belgisi yoki svetofor oldida ular bo'lmaganda shlagbaumgacha kamida 5 metr, shlagbaum bo'lmaganda esa birinchi temir yo'l izigacha 10 metr qolganda to'xtash kerak. Ya'ni 205 to'xtamasdan harakatlanish taqiqlanadi belgisi bo'lsa, o'sha belgini aynan oldida. Agarda chiziq bo'ladigan bo'lsa, chizig'i aynan oldida. Agar shlagbaum bo'ladigan bo'lsa, shlagbaumgacha 5 metr masofa qolish kerak ekan. Agar shlagbaum bo'lmagan bo'lsa, temir yo'l izigacha 10 metr masofa oldin to'xtab, poyezd o'tkazish kerak ekan. Keyingi band 120. Temir yo'l kesishmasidan majburan to'xtab qolgan transport vositasining haydovchisi darhol odamlarni tushirishi va kesishmani bo'shatish choralarini ko'rishi shart. Buzilib qoldi mashinada temir yo'l kesishmasida. Nima qilinadi? Haydovchi hammani tushirib olayapti, mashinani itarib olib ketish harakatini qiladi. Shu bilan bir vaqtda haydovchi, imkoniyati bo'lganda yaqinlashib kelayotgan poyezd mashinasiga to'xtash ishorasini berish qoidasini tushuntirib, ikki kishini temir yo'l yoqasi bo'ylab ikkala tomonga 1000 metr masofada yuborish kerak. Demak, bir kishi bo'lsa yaxshi ko'rinmaydigan joyga. Hammani tushirib, ikkita kishini, demak, ikki tomonga yuborish kerak. 1000 metr degani pastli salkam, demak, aynan 1 km masofa degani kamida. Yo tomonga, bu yo tomonga. Lekin to'xtash ishorasini nima qilish kerak ekan, tushuntirib keyin yuborish kerak ekan. To'xtash ishorasi qanaqa ishora? Demak, kunduz kuni yaxshi ko'rinadigan mato bilan qo'lni gir aylantirib. Bu to'xtash ishorasi bo'ladi. A, kechasi bo'lsa, demak, fakel deyiladi ruschalab, o'zbekchasiga mayoqcha deyiladi, o'sha latdagi cho'pga latdan boylab turib, yoqib turib, demak, ko'rinishi kerak yoki fonar bilan ko'rinadigan narsa bilan qo'lni gir aylantirib mashinistga xabar beriladi. O'shanda 1000 metr oldin tormozni bosishni boshlasa, demak, mashinist, demak, mashinaga kelguncha nima qiladi? To'xtash imkoniyati bo'ladi. Tormoz yo'li kamida 1000 metr, undan kam emas. Keyingisi, transport vositasi yonida qolishi va umumiy xatar ishorasini berishi. Demak, umumiy xatar ishorasi bitta uzun, uchta qisqa. Demak, u SOS deyiladi, rus tilida. Demak, umumiy xatar ishorasi. Poyezd ko'ringanda to'xtash ishorasini berib, u kelayotgan tomonga yugurish. Agar hech kim bo'lmagan bo'lsa, demak, ko'rinishi yugurib, demak, mashinistga ishora berish kerak. To'xtash ishorasi, demak, qo'lni gir aylantirib beriladi. Tak, umumiy xatar ishorasi bo'lsa, demak, bitta uzun va uchta qisqa ishora hisoblanadi. Bugungi darsimiz tugadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.